Tutanhamon maqbarasining qarg'ishi. Qadim Misr sirlari. Tarix jumboqlari. 100 yil oldin butun dunyo bu xabardan hayratda qoldi. Misrning shohlar vodiysida Fir'avn Tutanhamonning qo'l tekkizilmagan maqbarasi topildi. Ammo tez orada bebaho topilmani sirli o'limlar zanjiri qopladi. Qazilmalar bilan aloqador bo'lgan 22 kishi birin-ketin olamdan o'tdi. Ommaviy axborot vositalari Fir'avnning qarg'ishi va uning tinchini buzganlar tavqilanat ostida qolayotgani haqidagi xabarlarni butun dunyo bo'ylab tarqata boshladi. Xo'sh, qanday sirli kuch 20dan ortiq odamning o'limiga sabab bo'ldi? Yashirin zahar, noma'lum infeksiya yoki haqiqatan ham bu ish sehr va jodusiz yuz berdimi? Videoni boshlashdan oldin Expert Media kanaliga obuna bo'ling hamda qo'ng'iroqchani bosing. Roliklarimiz ostiga like bosing. O'z fikr mulohazalaringizni kommentariyalarda qoldiring. Bu biz qilayotgan mehnatimizni qadrlashingizni bildiradi. Oldindan katta rahmat. Mulohaza va taxmin. Shohlar vodiysi. 20-asrning boshida qadim Misrdagi Fir'avnlar qabristoni boshidan oxirigacha kavlab chiqilgandi. Bu ishga talonchilar ham, malakali arxeologlar ham bosh qo'shgandi. U yerdan nimaiki topish lozim bo'lsa, hammasi allaqachon topilgan deb o'ylashardi. Lekin 1914-yili britaniyalik arxeolog Govard Carter Shohlar vodiysida jom va o'sha paytda hali uncha mashhur bo'lmagan Fir'avn Tutanxamon ismi yozilgan kichikroq qutichani topishga muvaffaq bo'ldi. Shunda ayrim olimlar Fir'avn umuman bo'lmagan degan taxminni ham olg'a surishgandi. Carter aksincha, aql bovar qilmaydigan kashfiyotdan bir qadam narida ekaniga to'liq ishonardi. U 1917-yili maqbarani izlashga tushdi. Ekspeditsiya xarajatlarini Misr shunosi va qadim tarix ishqibozi George Carnarvon to'lagan. Arxeologlar 5 yil davomida maqbarani izlab, tonnalab tuproqlarni qazib tashlashgan. Nihoyat qazilma ishlarining 6-chi bosqichi paytida qadim quruvchilarning kulbalari ostida yer tagiga olib tushadigan zinapoya topilgan. Tez orada tadqiqotchilar devorning bir qismini qirol qabri muhrlari bilan ochishdi. Bu paytda Lord Carnarvon Angliyada edi, chunki sog'lig'i tufayli u doimiy ravishda qazish ishlarida ishtirok eta olmasdi. Carter darhol unga telegramma yubordi. Xomiy maqbarani ochish chog'ida shaxsan ishtirok etsin deb, uni 3 hafta kutishga majbur bo'ldi. Xuddi shu vaqtda raqobatchilar xazinani tasodifan topib olmasliklari uchun uni yana qaytadan ko'mib tashlashdi. Sir oshkor bo'ldi. Carnarvon yetib kelganida sirli maqbaraga kirish yo'lagini qumdan tozalab, yana qaytadan ochishdi. Xonalar qumdan tozalangandan so'ng, Carter o'sha yerdagi devordagi iyrogliflarni o'rganib chiqib, Fir'avn Tutanxamon degan yozuvni o'qidi. Duk-duk. Kto tam? Tutanxamon. Ammo olimlarning xursandchiligi uzoqqa cho'zilmadi. Carter, Carnarvon va uning qizi ochilgan maqbara ichiga tushganida hamma yerda sochilib yotgan buyumlarni ko'rishdi. Bu yerga o'g'rilar kelib ketgani ma'lum bo'ldi. Shunga qaramay, arxeologlar ishni davom ettirishdi. Tez orada Carter mumiyolangan yana bitta eshikni topdi. Ochilgan yoriqdan oltin va qimmatbaho buyumlarni ko'rib, olimni hayratdan tili lol qoldi. Biror narsani ko'ryapsizmi? Ha, g'aroyib narsalarni. Shamning xira nurida Carter taxt, arava, o'rin to'shak va qutilarni ko'rdi. Hamma joyda oltin va yarim qimmatbaho toshlar yaltirab turardi. Uzoq kutilgan kashfiyot bo'lgani oydinlashdi. Fir'avnning maqbarasi tadqiqotchilarni hayratda qoldirdi. Axir bundan oldin o'zining birlamchi shaklini saqlab qolgan birorta ham maqbara topilmagandi. Bu yerda Fir'avnga nargi dunyoda hamroh bo'lishi kutilgan jihozlar, qurol-yaroq, asbob-uskunalar, zargarlik buyumlari va boshqa ko'plab narsalar bor edi. Bularning bari 3300 yil avval qayerda qoldirilgan bo'lsa, o'sha yerda turgan holda topilgandi. Ajoyib topilmalar arxeologlarga o'sha zamon texnologiyasi, san'ati va kundalik turmush jihozlari haqida tushuncha berdi. Topilmalarning umumiy soni 5000 dan oshib ketgandi.
Ammo asosiy kashfiyot Fir'avn Tutanxamonning tosh tobuti bo'lib, u bir-birining ichiga joylashtirilgan 4 ta qismdan iborat edi. Oxirgisi 110 kg sof oltindan yasalgan. Unda unutilgan Fir'avnning mumiyosi bor. Uning yuzi bugungi kunda juda mashhur bo'lgan oltin niqob bilan qoplangandi. U butun dunyo bo'ylab arxeologlarni qadimiy boyliklarni qidirishga ilhomlantirdi. Biroq aql bovar qilmaydigan topilmadan ko'p o'tmay, qazilma ishlarida qatnashganlar har xil baloyu ofatlarga duch kela boshladi. Kirma o'ldiradi. Afsonalarda aytilishicha, maqbaraning ulug'vorligiga maftun bo'lgan arxeolog yozuvli taxtachani ko'rmay qolgan. Fir'avnning tinchini buzgan ajal nayzasiga ro'baro bo'ladi. Ammo Karterni hayratga solgan narsa, marhum Fir'avn tosh tobutining to'rt tomonidan joy olgan to'rtta sehrli haykalchi edi. Olimlar o'z kundaliklarida bu sehr jodu har qanday dushmanning ichkariga kirib borishiga qarshilik ko'rsatadi. Va aynan mana shu narsa Fir'avnlarni 3000 yildan beri asrab keladi deb yozgandi. Arxeologlarni qadimiy sehr jodulardan tashqari Fir'avnning qabri ochilishi paytida sodir bo'lgan yomon ishlar qo'rqitgan bo'lishi kerak. Karterning uyqushi bo'lgan kanareykani ko'zoynakli ilon yeb qo'ydi. Ishchilar buni yomonlik alomati deb hisoblashgan. Chunki misrliklar aynan mana shu gazandalarni hukmdorlarning himoyachisi deb bilishgan. Ammo bu sirli qarg'ishlarning barchasi o'sha paytda tadqiqotchilarni tashvishga solmagan. Ular bu dunyoda ahamiyati bo'yicha hamma narsadan ustun bo'lgan ajoyib kashfiyot qilishgandi. Butun dunyo Karter va Tutanxamon haqida gapirardi. Endi mashhursiz, nimani his qilyapsiz? Menmi? Bu hazilmi? Yo'q, siz maqbarani topgandan beri bizni nashrimiz 3 barobarga oshdi. Biz hammasini bilishni istaymiz. Gazetalardan biri Karnarvondan bu voqealarni yoritish huquqini sotib oldi. Fir'avnga bunday mashhurlikning keragi yo'q qo'xshardi. Lord Shohlar vodiysida bir necha kun bo'ldi xolos va birdan o'zini yomon his etdi. Fir'avn bilan qo'shni bo'lishni istamagandek, u boshqa shaharga, Qohiraga ketdi. Buni qarangki, uni chivin chaqqanidan so'ng qoni zaharlanib, zotil jam rivojlangan. Shifokorlarning butun harakatlariga qaramay, Karnarvon aql bovar qilmas xazina topilganidan 3 oy o'tib, 56 yoshida vafot etdi. Aynan o'sha paytda, ya'ni Karnarvon jon taslim qilganida, butun Qohirada chiroq o'chganmish. Bu yerdan 1000 mil narida, Buyuk Britaniyada, uning sevimli iti to'satdan o'lib qoldi. Karnarvon o'g'lining gapiga qaraganda, otasi o'lim talvasasida Tutanxamonning ismini yodga olgan ekan. Lordning to'satdan o'limi haqidagi sarlavhalar hali birinchi sahifadan tushmay turib, multimillioner George Goldning sirli o'limi olovga moy sepgandek bo'ldi. Keyin Karnarvonning o'gay ukasi, Aubrey Gerbert qon zaharlanishidan vafot etdi. Aytmoqchi, u ham xazinani o'rganish uchun mablag' ajratish kerak edi. 1928-yilda to'satdan arxeolog Arthur Mays margumush bilan zaharlandi. Bundan 6 yil oldin aynan u maqbaraga kiraverishdagi oxirgi toshni chetga surgandi. Yana bir yildan so'ng Karterning kotibi Richard Bartel o'z to'shagida bo'g'ib o'ldirilgani aniqlandi. Birinchi o'limdan boshlab ommaviy axborot vositalari butun dunyo bo'ylab Fir'avnlarning la'nati haqida bong ura boshladi. U qadim dafn joylariga daxl qilgan har bir kishini jazolaydi. Jurnalistlar, yozuvchilar va misrshunoslar darhol sirli o'limlar sirini ochishga kirishdilar. Taxminlar qo'ziqorin kabi ko'payib borardi. Ulardan biriga ko'ra, Karter go'yoki shon-shuhrat uchun kichik amaldorning qabriga qadimiy buyumlarni qo'yganmish. U maqbara ochilishini soxtalashtirib, keraksiz guvohlarni olib tashlaganmish. Olimlarning fikriga ko'ra, o'lim sababi mog'or hujayrasi bo'lishi mumkin. U immuniteti zaif odamlarga tez ta'sir qilar ekan. Boshqa taxmin Sherlock Holmesning yaratuvchisi, mashhur yozuvchi Arthur Conan Doyle tomonidan olg'a surildi. Uning fikricha, qadimgi odamlar maqbaraga ruhlarni joylashtirishgan bo'lishi mumkin va ular maqbaraga bostirib kirishga uringanlardan o'ch olgan. Fir'avnlarning la'nati haqiqatligiga ishonch shu qadar kuchli ediki, hatto italiyalik diktator Benito Mussolini ham
o'z xavfsizligi uchun qo'rqib, shaxsiy qarorgohidan unga sovg'a qilingan qadimgi Misr mumiyosini olib tashlashni buyurgan. Ammo qadimgi sehr jodu haqiqatdan ham bo'lganmi yoki qarg'ish haqidagi mishmishni bo'rttirish kim uchundir foydalimidi? Gazeta nashrini oshirgan yolg'on. Fir'avnlarning qarg'ishi haqidagi gap-so'zlar umuman bo'lmasligi mumkin edi. Agar Carterning Daily Mirror gazetasida ishlovchi eski oshnasi va hamkasbi Arthur Weigel bo'lmasa albatta. Chunki mana shu inson o'z ustunlarida barcha faktlarni bir yerga jamlardi. Kanareykani yegan ko'zoynakli ilon, ekspeditsiya ishtirokchilaridan 2 kishining o'limi, u buni 2 maqsadda qilgan. Daily Mirrorning nashri raqobatchi gazetalardan oshib ketishi uchun va maqbara ochilishi kuni uni o'sha yerga kiritmagan Carterga nisbatan norozilik bildirgisi sifatida. Keyin Weigel qadimgi Misr haqida bir qator mistik romanlar yozdi. Mashhurlik uchun ko'pirtirilgan afsona odamlar orasida tarqalib ketdi. Shuningdek, maqbarani topishda ishtirok etganlarning yarmidan ko'pini yoshi 70lar atrofida ekani ayyor bu odamga qo'l keldi. Shunday qilib, keyingi bir necha yil ichida yuz bergan o'limlarda aslida ajablanarli hech narsa yo'q edi. Lekin mashhur maqbarani topgan arxeolog Govard Carterga nima bo'lgandi? U kashfiyotdan ko'p o'tmay sirli o'limga duchor bo'lmadi va o'zga dunyo kuchlarining qurboniga aylanmadi. Hayot unga samarali 16 yilni taqdim etdi. Olim bu vaqt ichida maqbaralar haqida 3 jildlik ilmiy ma'ruza yozdi va doktorlik unvoniga ega bo'ldi. O'zining so'nggi intervyulardan birida Carter to'satdan Iskandar Zulqarnaynning qabri qayerda ekanini bilishini aytdi. Biroq bu sirni o'zi bilan olib ketishga qaror qildi. Xulosa o'rnida. Garchi Fir'avnning mumiyosi baribir maqbaraga qaytarilgan bo'lsa-da, bugungi kunda biror kishining tavqi la'natga jiddiy ishonishi dargumon. 2018-yilning mart oyidan boshlab Tutanxamonning xazinalari to'plami butun dunyo muzeylari bo'ylab sayohat qildi. Shu paytgacha Qohirada saqlanardi va 2022-yilning oxirida ochilgan Misrning katta muzeyiga ko'chirildi. Siz Fir'avnlarning qarg'ishiga ishonasizmi? O'z fikrlaringizni yozib qoldirasiz degan umiddamiz. Like bosing, Expert Mediaga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Oldinda sizni bundan ham qiziqroq jumboqlarning qanday hal etilgani haqidagi videolar kutmoqda. Yana ko'rishguncha do'stlar.